Salam dostlar, bu mən Şahruq və bugün biz növbətdəki dərsimizini başlayırız. Bugünkü mövzuyumuz ötən zaman. Hi guys, it's me Şahruq and today we will have our next lesson. And the topic is about past simple. Ötən zamanın həm bir neçə türləri mövcud. Bunlar past simple, past continuous, past perfect və past perfect continuous. Hazır biz past simple haqda gəpləşəmiz. Now, we're going to talk about past simple. Past simple-ni şəkilləndirişimiz üçün biz asosan ko'p sonli fe'llarga ed qo'shimchasini qo'shamiz. Masalan, played, jumped, worked va hokazo. In order to form past simple, we add suffix ed to most verbs. They are worked, played, jumped and etc. Ammo lekin ba'zi asosiy fe'llar o'zlariga ed qo'shimchasini olmaydi va ular noto'g'ri fe'llar deb nomlanadi. Masalan, read, read, see, saw, go, went va hokazo. But some main verbs do not take suffix ed. They are read, read, go, went, see, saw and etc. Past simple biror bir ish harakat ketma-ketlikda sodir bo'lganda ishlatiladi. Past simple is used when the action or event happened one after another. For example, Anna sealed the letter, put a stamp on it and posted it. Anna xatni konvertga joyladi, ustiga marka yopishtirdi va uni jo'natib yubordi. Ish harakat ketma-ketlikda sodir bo'lyapti. Konvertga joyladi, so'ngra uni ustiga marka yopishtirdi va uni jo'natib yubordi. Ish harakat ketma-ket bo'lgan holatlarda biz oddigina past simple'dan foydalanamiz. Keyingisi o'tgan zamonga ishora berib turadigan holatlarda. The action happened a state past time. For example, she went out an hour ago. An hour ago bu yerda o'tgan zamonning signal so'zi hisoblanadi. Uchinchi holat. O'tgan zamonda sodir bo'lgan va bu o'tgan zamon ekanligi aniq va ma'lum bo'lib turadigan va ular qaytib sodir bo'lmaydigan holatlarda ishlatamiz. The third form of past simple is that the action or event happened at a definite past time and it will never happen in the future. For example, misol uchun Shakespeare ko'p asarlar yozgan. Shakespeare bu tarixda bo'lgan va Shakespeare qayta kelajakda kelmaydi. Va bu past simple'ligiga aniq dalildir. Shakespeare wrote a lot of plays. Shakespeare died years ago. He is not alive right now and he will never write again. Va so'ngisi o'tgan zamondagi odatlar uchun. So, the last one is past habits. Misol keltiraman. Men maktabga piyoda borar edim. For example, I used to go to school on foot. O'tgan zamonning yana bir turlaridan biri past continuous, ya'ni o'tgan zaman davomiyligidir. The next form of past simple, past continuous. Past continuousni shakllantirishimiz uchun esa bizga quyidagi formula yordamga keladi. Misol uchun, ega va to be, undan so'ng fe'l va unga ing qo'shimchasini qo'shamiz. Masalan, men o'qiyotgan edim deydigan gapni aytadigan bo'lsak, I was reading. In order to form past continuous, we put subject plus to be plus verb then ing. For example, I was reading. Biz past continuousni quyidagi holatlarda ishlatamiz. Birinchisi. Ikkita ish harakat bir paytning o'zida bo'layotgan bo'lsa. Misol uchun, men uxlayotgan paytimda George dars qilayotgan edi. So, the first form of past continuous. Two or more simultaneous actions in the past. For example, while I was sleeping, George was doing his homework. O'tgan zamonda aniq bir vaqtda bo'layotgan edi, qilayotgan edim, qilayotgan edik degan holatlarda, ya'ni davom etayotgan holatlarda ishlatamiz. Misol uchun aytaylik, kecha u soat 4 da tennis o'ynayotgan edi. Next rule of past continuous is that the action in progress
at a state time in past. I was playing a tennis at 4 p.m. Past continuous'ning keyingi holatlaridan biri bu biror bir ish harakat ikkinchi bir ish harakat tomonidan to'xtatilganda yoki xalaqit berib qolgan holatlarda ishlatamiz. Bu yerda ko'proq davom etayotgan zaman past continuous, kamroq, ya'ni birdan sodir bo'lgan ish harakat esa past simple deb nomlanadi. So, the next rule of past continuous is that the action in a progress interrupted by another action. Shorter action is past simple, longer action is past continuous. Such as, while I was watching TV yesterday, the bell rang. Va past continuousning so'nggi holatlaridan biri bu biror bir ish harakatni, biror bir holatni tasvirlash uchun ishlatish. Misol keltiradigan bo'lsak, quyosh porlayotgan edi, qushlar sayrayotgan edi. So, the last rule of past continuous is used to describe something or some actions. For example, the sun was shining, the birds were singing. Past simple'ning yana bir turlaridan biri bu past perfect'tir. Past perfect'ni shakllantirish uchun quyidagi shakldan foydalanamiz. Misol uchun, gapda avval ega joylashtiriladi, so'ng had, so'ngra o'tgan zamon fe'li ed yoki agar ular noto'g'ri fe'llar bo'lsa, noto'g'ri fe'llarning 3-chi holati, ya'ni past participle'larni joylashtiramiz. Misol uchun aytaylik, I had played. So, the form of past perfect is like this. Subject plus had plus verb with ed or past participle. Past perfect quyidagi holatlarda ishlatiladi. Misol uchun, o'tgan zamonda sodir bo'lgan ish harakat va ana shu ish harakatlardan oldin sodir bo'lgan holatlar uchun ishlatamiz. Misol uchun, kecha men ishga bordim va ishga borganligimda angladimki, men sumkamni olishni esdan chiqaribman. Bu yerda sumkamni olishni esdan chiqarganligim ishga borishimdan oldin sodir bo'lgan. So, the next rule of past simple is past perfect. Past perfect is used before the action that happened in the past. For example, when I went to work yesterday, I realized that I had forgotten my bag. Xullas, bugungi o'tgan zamonga bag'ishlangan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizni ham kuzatib boring va o'z fikr mulohazalaringizni yozishni unutmang. So guys, today our lesson is over and follow our next lessons and of course, don't forget to write your comments. Thank you.